ustozimning hayotida bo'lib o'tgan bir mudhish voqeani sizlarga aytib bermoqchiman. Kunlardan bir kuni ustoz dars jarayonida va bemorlarni ovqat qo'yirgan bir paytda uydan xabar keladi. Uydagilaridan telefon bo'lib, oyimiz olamdan o'tdi, tez yetib keling deydi. Yo'l uzoqligi sabab ustoz hamma narsalarni yig'ishtirib, bemorlarini boshqa doktorlarga topshiradi va tezda yo'lga harakat qiladi. 6-7 soatlik yo'l bo'lganligi uchun viloyatga kirib borish jarayoni chiqib qoladi, ya'ni tun qorong'ilashib qolgan bir paytga yetib boradi. Va borib oyisi yotgan joyda qo'llarini ushlaydi, yuzlaridan o'padi, qo'llarini o'pib, qo'llaridan silab kechirimni so'rayotgan paytda bilinar-bilinmas sust pulsni sezadi. Ustoz shunaqangi professional inson ediki, juda ham hurmatli, zo'r inson bo'lgan. Hozirgacha ham millionlab, minglab insonlarni o'sha dardiga davo berib kelmoqda. Va pulsni eshitadi va shubhalanib sirazi davleniyasini o'lchash uchun kirishib ketadi. Davleniyasini o'lchasa juda ham past davleniyani eshitadi. Bundan oldin esa doktorlar buni o'ldiga chiqarib, sal kech qolganda uni oyisini ko'mib yuborgan bo'lishi mumkin edi. Taqdirni qarangki, oyisini sirazi tez yordam orqali kerakli shifoxonaga borgizadi, o'zi ham har xil kerakli kapinitsalarni qo'yadi va oyisini hayotga qaytaradi. Xulosa shuki, agar inson bilimli, o'z ustida ishlaydigan inson bo'lsa, har bitta insonda hayotini saqlab qolish uni taqdirida bo'ladi. Shifokorga kelyapsiz, demak sizni hayotingizni saqlab qolish uchun jonini ham berishga tayyor bo'ladi. To'g'ri bo'lishi mumkin, ba'zi bir qo'shtirnoq ostidagi shifokorlar qanaqadir pul uchun yoki boshqa narsalar uchun 1% bemorlarimizni ba'zi bir holatlarda salbiy oqibatlarga olib kelib qo'yishi mumkin. Bu hammasi uquvsizlikdan. Bugun bizani barcha talabalarimiz, shogirdlarimiz birgalikda bu opani bir kun 10 fevral birinchi operatsiyamizni boshlayapmiz. Hamma ham sababchi bo'lishi mumkin, kimnidir hayotini saqlab qolishga. Har doim men aytaman, og'iz bo'shlig'i bu ichki organlarni, demak, oynasi. Ibn Sino ham xuddi shu gaplarni ko'p takrorlagan. Siz ham o'zingizni, onangizni, o'zingizni, otangizni yoki yaqiningizni, ayolingizni hayotini saqlab qolishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Agar ularning tishlari yaxshi bo'lsa, ular sizning yoningizda doim sog'-salomat bo'lib, sizning xizmatingizda, sizning duoyingizni qilib, yoningizda doim sizga qo'llab-quvvatlab turishga tayyor bo'ladi. Har doim odamning yeb ichishi yaxshi bo'lsa, demak, ularning umri, sog'ligi uzoq bo'ladi. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilab qo'yamiz. Bizda Ramazon aksiyasi davom etmoqda. Siz ham yaqinlaringizni tezda olib keling va biz sizlarga $125 implantlarni qo'yib, oyingizni, adangizni duosini olib berishga, biz ham ularning duosiga musharraf bo'lishga sababchi bo'ling. Sizlarga omad, bizga esa kuch-quvvat. Sog'lik, salomatlik. Boshlaymiz. Opa, qo'rquvlar bormi, yo'qmi implant qo'yishdan? Yo'q, hozircha qo'rquvlar yo'q. Demak, birinchi bemorimiz kelyapti, o'zini qo'rqmasdan, o'zini tayyorlab kelyaptilar. Hammadan shuni iltimos qilardik. Implantatsiya mutlaqo ortiqsiz. O'zingizlarni 100% tayyorlaydi, qo'rqmasdan kelinglar. Biz shunaqangi tez amaliyot o'tkazamiz. O'zingizlar o'ynab kulib chiqib ketasizlar. Agar sizlar qo'rquv bilan, bizga kapriznilik bilan kelsanglar, biz nagruzkamiz ustiga nagruzka minadi. Iloji boricha o'zingizlarni tayyorlab, ruhan tayyorlab kelinglar. Va boshladikmi? Tayyormisiz? Umuman qo'rqmanglar, bemalol kelaveringlar mana. 15 minutda 3 ta implant qo'yib bo'ldik.